Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Oila muqaddas dargoh hisoblanadi. Oilani bir me'yorda tutib turish va bir umr saqlab qolish uchun bir emas, ikki inson kurashishiga to'g'ri keladi. Bugun esa kurashib yengilgan shou biznesi vakillarini sizlarga taqdim etamiz. Ular turmushidan ajrashgan mashhurlardir. Ruslan Sharipov. Birinchi turmush o'rtog'i Nargiz Zakirova edi. Ruslan Sharipov Nargiz Zakirova bilan oila quradi. Ular bir qizli bo'lganidan so'ng ikkisi ajrashib ketadi. Shundan so'ng Ruslan Sharipov boshqa ayol bilan oila quradi va undan ikki qiz farzandli bo'ladi. Farzandlari katta bo'lganida esa u ayol Ruslan Sharipovni tashlab ketadi. Bu Ruslan Sharipovni qattiq tushkunlikka tushirib qo'yadi. Uni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan rasmlar esa barchani hayratda qoldirgan edi. Lekin hozir Ruslan Sharipov ijodga qaytgan va yangi ijodiy faoliyatini muxlislari bilan baham ko'rmoqda. Bir qizi bilan Ruslan Sharipov bilan ajrashgan Nargiz Zakirova avval Amerika Qo'shma Shtatlarida yashadi. Keyin esa Moskva shahriga ko'chib keldi. Keyinchalik Nargiz Zakirova oila qurdi. Ammo hech qancha vaqt o'tmasdan turmush o'rtog'i bilan katta mojarolar orqali ajrashayotganini e'lon qildi. Yana bir turmushidan kuygan xonandamiz bu Mohira Asadovadir. Mohira Asadova katta qiyinchiliklar bilan san'at olamiga kirib kelgan va san'atda tinimsiz mehnat qilayotgan xonanda edi. O'zining sinfdoshi bilan turmush qurgan. Lekin qaynonasi va uyidagilar bilan chiqisha olmagani uchun uyidan bosh olib chiqib ketgan. Bir dona o'g'lini turmush qurmasdan o'zi voyaga yetkazgan. Shuningdek, Mohira Asadova san'atni ham tark etgan. Toshkentning sho'x qizi Dilfuza Ismoilova ham hayotning og'ir kechilmalariga dosh bergan ayol hisoblanadi. Turmush o'rtog'ini xiyonatini kechira olmagan Dilfuza Ismoilova farzandlari bilan o'zi yakka yashadi. Farzandlarini o'qitdi, ishli, uyli, joyli qildi. Hozirda nevaralari qurshovida baxtli hayot kechirmoqda. Marhum san'atkorimiz Aziza Niyozmetova ham hayotda qiyinchiliklar ko'rgan ayol hisoblanadi. U ham xiyonatni kechira olmadi. Uning turmush o'rtog'i Aziza Niyozmetovaning ustozini qizi bilan yurib ketgan. Buni kechira olmagan Aziza Niyozmetova turmush o'rtog'i bilan ajrashdi. O'z farzandlari va saqlab olgan farzandlarini katta qildi. Endi yaxshi kunlar kelayotganida esa Aziza Niyozmetova bu dunyoni tark etdi. Setora guruhining sobiq a'zosi Kamilla Hajayeva ham xonanda DJ Pilgrim bilan oila qurgan. Ularning oilasida Islom ismli o'g'il dunyoga kelgan. Lekin ko'p o'tmasdan Kamilla va DJ Pilgrim ajrashdi. Hozirda DJ Pilgrim boshqa ayol bilan oila qurgan va ularning farzandlari bor. Kamilla Hajayeva va DJ Pilgrim o'rtasida do'stona munosabat saqlab qolingan. Ular farzandlarini birga turli istirohat bog'lariga, aylanishlarga tez-tez olib borib turishadi. 2016-yilning 25-noyabr kuni aktrisa Shahzoda Matjanova turmushga chiqdi. Aktrisamiz 1987-yil 8-avgust kuni tavallud topgan. To'y oqshomi Toshkentdagi Yakkasaroy to'yxonasida bo'lib o'tgan. Shahzoda Matjonova Omar ismli yigitga turmushga chiqqan. Uning asl ismi Muzaffar Masharipov bo'lib, Turkiyada istiqomat qiladi. Mahalliy futbol klublaridan birida to'p surar edi. Ammo 2019-yilda Shahzoda Matjonova turmush o'rtog'i bilan ajrashganini Instagram sahifasida ma'lum qildi. Keyinchalik ma'lum bo'ldiki, Shahzoda Matjonovaning sobiq turmush o'rtog'i Muzaffar Masharipov 2019-yilda oila qurib bo'lgan ekan. Bundan ko'rinib turibdiki, Shahzoda Matjonova ancha avval turmushidan ajrashgan.
aktyor va xonanda Sharof Muqimov ham xonanda Sevinch Mo'minova bilan oila qurgan edi. Ularning oilasida Leyla ismli qizaloq dunyoga kelgan. Keyinchalik Sharof Muqimov va Sevinch Mo'minova ajrashdi. Bu mojaro ancha yillarga cho'zildi. 2019-yilda esa Sharof Muqimov boshqa talaba qiz bilan oila qurdi. Otajonovlar sulolasidan bo'lgan Ali Otajonov ham birinchi turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. U bergan intervyularida bir-birimizga to'g'ri kelmadik, sabab shu deya javob bergan. Hozirda Ali Otajonov ikkinchi marotaba oila qurgan va turmush o'rtog'i bilan baxtli hayot kechirmoqda. O'zbekistonning haqiqiy qiziqchisi deya tan olingan Hojiboy Tojiboyev ham avvalgi turmushidan ajrashgan. Bu haqda uning qizi Intizor Tojiboyeva bergan intervyularda aytib o'tgan va ularning avvalgi oilalari bilan munosabatlari yaxshi emasligini ham ta'kidlagan. Aktrisa Zarina Nizomiddinova esa ikki marotaba turmushga chiqib, ikki marotaba turmushidan ajrashgan. Birinchi turmush o'rtog'iga 17 yoshida turmushga chiqqan. Juda yosh bo'lishiga qaramasdan u o'g'il farzandni dunyoga keltirgan. Ko'p o'tmay turmush o'rtog'i bilan ajrashgan Zarina Nizomiddinova keyinchalik rejissor bilan oila qurgan. Ushbu oila ham uzoqqa cho'zilmadi va Zarina Nizomiddinova turmush o'rtog'i bilan ajrashdi. Hozirda Zarina Nizomiddinova o'g'li bilan birga yashaydi. Aktyor Shavkat Komilov ham birinchi turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Hozirda u bo'ydoqlar safida. Yoz oylarida esa Shavkat Komilov Farg'ona viloyatilik xonanda qiz bilan unashtirilgani, to'yi esa kuz oylarida bo'lishi kerak ekanligi shov-shuv bo'lgan edi. Afsuski, hali to'ydan darak yo'q. Turmush o'rtog'i bilan ajrashgan yana bir xonandamiz bu O'zbekiston primadonnasi Yulduz Usmonovadir. Yulduz Usmonova turmushga chiqqan va qizi Nilufar Usmonova tug'ilganidan so'ng ajrashgan. Shundan so'ng Yulduz Usmonova yillar mobaynida oila qurmadi. O'zini san'at olamiga bag'ishladi. Ammo keyinchalik o'zidan yosh bo'lgan Mansur Agaliyev bilan oila qurdi. Hozirda juftlik baxtli hayot kechirmoqda. Turmush o'rtog'idan ajrashgan xonandalarimizdan biri bu Nilufar Usmonovadir. Nilufar Usmonova juda erta oila quradi va to'ng'ich o'g'li dunyoga keladi. Shundan so'ng Nilufar Usmonova turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Yaqinda esa Nilufar Usmonovaning birinchi turmush o'rtog'i vafot etgani haqida xabarlar tarqaldi. Hozirda Nilufar Usmonova yana turmushga chiqqan, lekin turmush o'rtog'i kim ekanini ommadan sir tutadi. Hozirda 5 farzandning onasi bo'lgan Nilufar Usmonova oilasi bilan baxtli hayot kechirmoqda. O'zbekistonda tug'ilib, Rossiyada o'z ijodiy faoliyatini davom ettirayotgan xonandalarimizdan biri bu Sagdiana. Sagdiana ham 3 marotaba turmushga chiqqan va 2 marotaba turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Hindistonlik tadbirkorga turmushga chiqqan Sagdiana Hindistonda turmush o'rtog'i bilan birga yashadi. Ko'p o'tmay u bilan ajrashdi va Moskvaga qaytib keldi. Rossiyada ham biznesmen bilan oila qurgan Sagdiana oilaviy kelishmovchiliklar, o'zaro ishonchsizlik tufayli turmush o'rtog'i bilan ajrashdi. Sagdiananing o'zi turmush o'rtog'i bilan ajrashishini aytgan. Xonanda Sagdiana yana turmushga chiqqan. Sababi 2019-yilda Sagdiana yana bir o'g'ilni dunyoga keltirdi. Aktrisa Muqaddas Sa'dullayeva ham birinchi turmushidan ajralgan ayol hisoblanadi. Muqaddas Sa'dullayevaning turmushi hattoki 6 oyga ham cho'zilmagan. Turmushidan so'ng ko'p o'tmasdan Muqaddas Sa'dullayeva ota uyiga qaytib kelgan. Qizi Sadiyaxonni ham ota uyida dunyoga keltirdi va turmush o'rtog'i bilan rasman ajrashdi. Oradan 3-4 yil vaqt o'tganidan so'ng Muqaddas Sa'dullayeva yana oila qurdi. Turmush o'rtog'i birinchi va ikkinchi turmushidan ajrashgan aktyor Yigitali Mamajonovdir.
Hayot sinovlardan iboratdir. Har bir inson qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Albatta, ushbu mashhurlarimiz ham o'z baxtini topib ketadi degan umiddamiz. Zeroki har kim baxtli bo'lishga haqlidir. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.